XMG 60 tonnalik avtokranimiz hozir O'zbekiston hududiga yetib keldi. Bu kranimizni olib kelgan Jambul og'amiz bilan, ya'ni qozog'istonlik akamiz ozgina suhbat quramiz. Aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jambul og'a, mijozlarimizga juda ham qiziq bo'lyaptiki, birinchi masala ana shu avtokranlarga to'lov qilgandan so'ng necha kun ichida O'zbekistonga yetib kelishi. Mana siz shu jarayonning ichidasiz. Chegaradan qanchada o'tkazasiz, qancha muddat kutasiz va O'zbekistonga necha kunda yetib kelasiz, og'a? Men 5-aprel kuni Xitoydan bu yukni tiyedim. Xitoydan очередь kutib 10 kun jatdim. 14-aprel kuni Qozog'iston tarafidan o'tib, Qozog'istonda 4 kun dokument kutib tag'i jatdim. Qozog'istonning esvaqasida. Xitoyning granitsasidan O'zbek granitsasiga 3,5 kunda keldim. O'zbekistonga kelib dokumentdan 2 kun tag'da jatdim. 2-chi kun deganda bugun chiqib, mana bunda keldim. Shunda umumiy hisobda necha kunda yetib kelgan bo'lasiz shunda? Endi shaptaganda 5 dan o tomonda tursak, bu tomonda bugun 20-17 kun vaqtim ketdi men bu kranni olib kelishime. O'zbekistonga yetib kelishingizga. O'ziga yetib kelishime. Ko'rib turganingizdek, agar siz ham avtokran xarid qilsangiz, xuddi shunaqangi granitsalarda dokument yoki o'tib kelish masalalari bilan to'lov qilganingizdan so'ng O'zbekiston hududiga 17 kun ichida yetib keladi. Mana 17 kunda Jambul og'amiz O'zbekiston hududida bo'lganlar. Desa dokument tarafidan kederga bo'lmasa, budanda yeta kelishga bo'ladi. 10 kun, 12 kunda kelishga bo'ladi. Men Qozog'iston tarafidan 4 kun jatdim, Xitoy tarafidan Qozog'istonga o'tganda. Mana yavlamada 1,5 kun ishda jatdim. Ayada grant dokumentim to'p-to'g'ri bo'lsa, 10 kun, 12 kunda yetib kelishga bo'ladi. Ushbu kranimiz haqida qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsak, bu kranimizning toshining umumiy og'irligi 16 tonnani tashkil etadi. 60 tonnalik KS modelda bo'ladi. Strelalar soni esa 5 tani, umumiy uzunligi esa 48 metr tepaga ko'tarishni tashkil etadi. Agar sizlarga ham xuddi shunaqangi avtokranlar kerak bo'lsa, tezroq quyidagi nomerlarga aloqaga chiqing va biz sizga tez, arzon va sifatli avtokranlarni yetkazib beramiz.